İctimai hareketler to'g'risidagi bir necha tahliyalarni ko'rib o'tmoqchi edik. Men biz ko'rib o'tganni qisqacha so'zlab o'qib o'tib ketib, anadan keyin biz so'zlamoqchi bo'lganda to'xtalay. Muhandis gap dediki, sen o'zing bu dunyoda ko'rmoqchi bo'lgan o'zgarish bo'lgan dedi. Bu dunyodagi o'zgarishni xohlaysan, ammo u o'zgarishning bir foydasi bo'lmasa, bunday bir o'zgarishni ko'rolmaysan demoqchi. Ya'ni sen o'zing nimani xohlasang yoki bu dunyoda nimani kutsan, uning uchun ajr qilishing kerak demoqchi. İkincisi Che Guevara. Bu Latin Amerika'daki müstakillik hareketininki danlıq bir inqilabçılarının birisi. Bunun inqilabninki asaslık felsefesi ve onunki əhliyetleri bu Xitayninki lideri Mao Zedong'ga o'xshab ketadi. Yani bu mu yezga arkalık şehirlerini qo'rshash arkalık hakimiyet egellash. Yani bu qurolliq kurash arkalık hakimiyet egellashdan ibaret. Mana mushkul partizanlik urush nazariyasiga asoslangan odam o'zi yoshda o'lib ketgan, ammo uning ideyasi ta hozirgacha adolatsizlikka, dunyodagi adolatsizlikka qarshi turish harakatlarininki bir qo'zg'atgich kuchi sifatida qo'llanib kelyotdi. Uning degan so'zi ozodchilar mavjud emasdir. Kishilar o'zini o'zi ozod qiladi dedi. Bu o'xshash boshqalarni ozod qilib qo'yishning kuch emas, balki o'zininki aktivlik bilan o'zini ozod qilishga tirishchilik ko'rsatishni targ'ib qiladi bu. Undan keyin biz Martin Luther King'ninki, ya'ni Amerikadagi civic harekatninki 60-yillarda barliq kelgan qartalliklarninki aqtalliklarning haq-huquqda birlikda bo'lishinidan iborat mana bu harakatni qo'llash kishida yetakchi qilgan Martin Luther King'ninki bir so'zi bor. Fakat kişilerini qo'zg'agan ijtimoiy harakat qarshi bildirish bo'ladi, ammo hem kişilerini hem mas'uliyatlarni o'zgartirganlarni inqilob deyishga bo'ladi degan. Ya'ni buningdagi gap qarshi bildirish emas, balki qarshi bildirish orqali bir muassasalarni o'zgartirish kerak. Masalan, hozirgi elib berilayotgan aqtalliklarninki qarlarning jinimi jon degan bu harakatida hozir mesela nurg'unlagan muassasalar, jumladan Amerika hukumati irqchilikqa qarshi bo'lgan ba'zi qonunlarni chiqarishni o'ylashyapti. Mana bu qitimliq harakatninki, bu ijtimoiy harakatning haqiqatan ma'lum bir unumga ne yaratganligininki bir timsolidir. Ammo bu irqchilik insonninki xarakterininki ichki qismiga joylashgan bir xil qarash bilan uni bundaq ijtimoiy harakatlarda yana necha o'nni, necha yuzni qilish orqali va ijtimoiy muassasalarni o'zgartirish orqali tugutish mumkin bo'lishi mumkin. Ammo bu faqat bir boshlanishi, lekin u irqchilik degan undaq oson tugaydigan bir harakat emas. Endi bugun bizningki davomlashtirib deydiganimiz Richard Dawes buning bir so'zi bor. Ya'ni bizning sharoitimizga chidag'il bo'lmaydi yoki sharoitimiz chidag'isizdir. Ammo buningdan bunachiri hech qilmaslikdir deydi. Bu Uyg'urlarga bek tushidi. Ya'ni Uyg'urlarning hozirgi sharoitiga chidab tug'ilib bo'lmaydi. Ammo texida chidab tug'ilib bo'lmaydigini hech qilmaslikdir deydi. Bu nimani demoqchi degan vaqtda sharoitning chidag'isizligini o'zgartishdagi asosli harakat, asosli ish uning uchun harakat qilishga hargizmi jim turilishga bo'lmaydi deydi. Endi Uyg'urlarning hozirgi irqiy qatliamiga, Xitoyning bizga olib berayotgan irqiy qatliamiga bizningki qaytayotgan inkosimiz cho'qim uzil-kesil qarshi turish. Buning qo'limizga keladigan ishimiz ijtimoiy harakatlar. Ya'ni namoyish qilish, guvohlik berish, imzo to'plash, turli shakllardagi o'zimizning fikrni bayon qilish, masalan, Facebookda bo'lsin, Twitterda bo'lsin, Instagramda bo'lsin va qatorliqlarda ijtimoiy munbarlarda va boshqa shaklda buning uchun qarshilik bildirish. Endi bu yerda gap bu qarshilik bildirish harakatlarimizning unumi qanchalik bo'ladi, ya'ni filanlik ilib berilyapti, degan unum yetyapti, qatorliqlarni o'ylashsak, bu vaqtda nurg'unlagan masalalarni bayqaymiz. Nurg'unlagan masalalarni bayqaymiz. Ya'ni buningki eng oddiy, lekin ko'zimizga bemalaqchilik turgan bir masala nima degan vaqtimizda biz garchi nurg'un ishlarda biz ma'lum natija qozonayotgan bo'lsak, lekin ishlarimizda bir umumiy yuzlik bir
uyuşturuş bo'lmaganlik uchun, yetakchilik bo'lmaganlik uchun bizning nurg'un ishlarimizda unum biz degandek yetmadi. Ammo xalqimiz shaxsiy o'zining shaxsiy ijtimoiy harakat qo'zg'ash jiddiychiligi bilan o'tirib chiqayotgan xalqimizning masalan ba'zilarimiz o'zimizning oilamizdan qutqizishni o'tirib chiqdi. To'xtamasdan bu haqda harakat qilayotganlik uchun buning unumi albatta yaxshiladi. Ammo bu bizningki umumiylik bir kollektiv sifatida harakat qilishimizdan iborat mana shunday bir zurriyatga yetishga bir bosqich yetish bo'ldi, ammo bu zurriyatni his qilib buning uchun harakat qilolmayapti. Men buni yeni so'zlayman bu to'g'risida. Andan keyin yana birisi biz Tolstoyning bir gapi bor, tarix buyuk, shaklsiz va tushuntirgisiz ijtimoiy harakatlarning hasilatıdır deymiz. Endi biz insoniyat tarixiga nazar soladigan bo'lsak, insoniyat tarixidagi cho'ng voqealar insoniyatninki tarixidagi nurg'ulg'an cho'ng o'zgarishlarni barliqqa keltirdi deb qarashga bo'ladi. Masalan, desak, masalan Uyg'urlarning tarixidan olib qarasak, masalan O'g'izxondan, ya'ni Botir Tangirqutninki obraz deb qaraladigan O'g'izxonning o'tirg'i chiqishi Turkiya qabilalarining jumladan Uyg'urlarning bir uyushib bir davlat sifatida barliqqa kelishida imperiya qurishida muhim rol o'ynagan deymiz. Orxon Uyg'ur xonligining Qirg'izlar tarafidan vayron qilish 840-yilda Uyg'urlarninki g'arbga ko'chib, u yerda aslida yashayotgan qarindoshlarni birlashtirib Qaraqallar xonligini qurishi, yana bir xil Uyg'urlarning tarixidagi g'oyat zo'r bir ish deb qaraymiz. Andan keyin Mo'ng'ul istilasi va Mo'ng'ul istilasidan barliqqa kelgan Mo'ng'ullarninki Turkiston diyorida turkishishi bu bizningki taqdirimizga cho'nqur tomg'ini bosgan. Andan keyin Sopizmninki Sharq Turkistonga kirishi va ideologiyada mistik va bir xil diniy nopozninki siyosiy nopozni kontrol qilishi bilan ilgariki xaqonlik an'anasining butunlay vayron bo'lishi va Sharq Turkistonda bir xil kollektiv ideologik anarxiyaninki bosh ko'tarishi bizning yana taqdirimizga yana boshqadan o'zgarib ketishini barliqqa keltirdi. Andan keyin Yaqubninki Qashqariya davlatininki o'tirg'i chiqishi va uning bostirilishi Ching sulolasining Sharq Turkistondagi 1884-yildagi o'ziga qo'shib olishi, andan keyin Xitoyninki 1911-yildagi Shanxay inqilobi, Sharq Turkistonninki Xitoy militarisining qo'llanilishi, Gomindanninki asosan Sharq Turkistonninki siyosiy huquqini kontrol qilishi, birinchi ikkinchi jumhuriyatning qurilishi, 1900 bularning mag'lub qilinishi, 1949-yili Sharq Turkistonninki Xitoy kommunistlar tomonidan o'zini istilo qilishdan iborat mana shu bir necha voqea Uyg'urlarninki siyosiy taqdiriga qarta hal qilg'uch ta'sirlarni ko'rsatdi. Demak, bizning tariximiz xuddi Tolstoy aytgandek buyuk, shaklsiz va tushuntirgisiz ba'zi ishlarimizni bo'lib shu ikkinchi jumhuriyatimizni olsak, masalan, buyuk ishlar bo'ldi, ammo shaklsiz va tushuntirgisiz nurg'ulg'an o'zgarishlar bo'ldi. Uning uchun biz ta hozirgacha qancha uringan bo'lsakmi, nurg'ulg'an sirliq voqealar, masalan, bizningki liderlarimizning Alpiron voqeasi o'ltirilishi, bizningki liderlarimizning ichidagi to'qinish, masalan, Elxon To'ri bilan Abdukarim Abbosov qatorliqlar diniy kuchlar bilan yoki oddiy desak, bu kommunizm Xitoy kommunistlariga bay'at qilgan kuchlar o'tirisidagi og'irlik ketish tadqiqotimizni kuchtirayotgan nurg'ulg'an sirliq ishlarda. Oxirida men bir o'qib o'tsam, deb ondan bir so'z bor ekan, ijtimoiy harakatlar bir vaqtda ham taraqqiyotning kasallik alomatlari ham uning qurolidir. Ijtimoiy harakatlar bir vaqtda ham taraqqiyotning kasallik alomatlari ham uning qurolidir. Ularga sal qaralsa davlat ishida munosabatlarga aylandi. Agar ular ishlatilmasa, u ojiz qoldi. Ya'ni demek çoğunu her qanday bir devletninki mevcutluğunda ictimai hareketlerden paydalanish intayin muhim o'rin turdi. Meyli bu devletning xarakteri qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bo'libmi bu narsa shu kommunistik davlatlarda intayin muhim o'rinda turdi. Ya'ni ular g'oyat zo'r ijtimoiy harakatlarga tayinish orqali o'zininki xalqini safarbarlik keltirib, o'zining yetmoqchi bo'lgan siyosiy nishoni. Masalan, Xitoyning tarixiga qarasak, ya'ni biz ta'sirga uchragan shu Xitoyning tarixiga qaraydigan bo'lsak, bo'lib shu bizningki mustamlik tariximizda 49-yildagi mustamlik tariximizda yerlik millatchilikka qarshi turish, cho'ng sakrab ilgarilash, madaniyat inqilobi va undan keyingi ishni ichib o'tish qatorliq bir qator harakatlarni, ya'ni g'oyat zo'r Xitoyningki butkul bulunqush qaflarini qaplagan mana bu harakat, ijtimoiy harakatlarning hammasida Uyg'urlarningki ijtimoiy hayotiga, siyosiy hayotiga, iqtisodiy hayotiga va kultural hayotiga intayin cho'nqur ta'sirlarni keltirib chiqadi. Endi sizlar
Endi mush oldingi so'zlagan so'zlarimninki xulosasida bir narsani esinglarga solib qo'yayki, meningki g'arb davlatlarida yashash tajribamdan shu narsa barliq keldiki, Xitoy davlatininki shu davlat boshqarish an'anasidagi yoki mush tajribasidagi g'oyat zo'r bir utquning birisi ijtimoiy harakatlardan intayin unumli foydalana olish qobiliyatini ko'rsatadi. Masalan, Xitoylarninki agar sizlar eslab baksanglar, hech vaqt Xitoy hukumati, Xitoy markaziy hukumati hech vaqt o'zining xalqini ma'lum jihatdan ilib o'tgan vaqtda ijtimoiy harakatlar orqali kontrol qilishdan iborat mana shunday bir harakatdan qilmay qolgani yo'q. Har vaqt yangidan yangi odamning xiyoliga kelmaydigan bir yangi bir harakatni qo'zg'ab turdi. Bu hareketning qo'zg'alishininki chastotasi ilgari intayin tizib ketgan. Masalan, qisqacha men diqqatingizni sunsam, masalan, ishni ichib etish degan harekatdan keyin Xitoyninki masalan chet el mablag'larini va oldi bilan dengiz bo'yidagi rayonlarni ichib etish qatorliq nurg'ulg'an bir qator iqtisodiy siyosatlarning hammasi Xitoylarninki g'oyat zo'r ijtimoiy harakatlarni qo'zg'ash orqali bo'lgan. Buningdagi eng kuchli bir oqibati Xitoyning mediasi bo'lgan. Xitoy mediali bilan ijtimoiy harakatlarni zich bog'lash orqali kutilmay odamninki tasavvurini halqib ketgan bir ijtimoiy unum yaratgan. Yana masalan, bizga eg'ir bo'ladigan masalan 2009-yildagi Shogun voqeasi bo'ldi. Uningki masalan Shogun voqeasiningki 11 yillik qarshi kun o'tdi. Shogun voqeasi to'g'risida shuningdan keyin bizning Urumchida Xitoyninki Shogun voqeasi tutgan pozitsiyasiga qarshi ilib berilgan tinchlik bilan boshlangan namoyishimizni boshlash qatorliqlar hammasi Xitoyninki g'oyat zo'r bir media orqali bu bizning harakatlarimizni qoralash nimasi bo'lgan, kompaniyasi bo'lgan. Anadan keyin bizning ijtimoiy harakatlarimiz, bulardan keyin namoyishimizni bostirish uchun Xitoy o'zininki armiyasini saft kiyimida kiydirish orqali, hatto armiyasini ko'chaga olib furosh shaklda o'tirib chiqarish orqali bizningki ijtimoiy qarshiligimizga yana bir xil ijtimoiy qarshiliklar xalqlar o'tirisidagi to'qinish shaklini yasab chiqish orqali qarshi turgan. Endi 2009-yildagi Xitoylar bilan Uyg'urlar o'tirisidagi ana avvalgi o'zaro ijtimoiy harakatlar qarshiligidan keyin ikki millat o'tirisidagi munosabat intayin tez yomonlashdi. Ham Xitoyning bu vaqtning o'zida ko'zlagan nimasi maqsadi Uyg'urlarni millat sifatida Xitoylarninki odat fuqarolarining orasini intayin yomonlashtirish. Anadan keyin xabaringlar, undan keyin Xitoylarning qiyg'ini, masalan, Kunmingdagi voqea bo'ldi, Tianmenning oldida sirliq voqealar bo'ldi, Uyg'urlar qildi, hatto chet eldagi Sharq Turkiston islom tashkiloti qildi degandek harakatlardan keyin Xitoylarninki Uyg'urlarni qarlishi yuqori chekka chiqdi. Shuning bilan 2017dan boshlangan Uyg'urlarni lagerlardan qirib yo'qotishni iborat bu siyosatni ishga oshirishda Xitoylar g'oyat zo'r jamoat fikrini hosil qilib bo'lgan ayni vaqtda. Bu deganim Xitoylarda Uyg'urlarga qarta, ya'ni Uyg'urlarning qirg'ilishiga qarta bir zarracha bir his tashlik qilmagan ko'p qism Xitoylar. Masalan, bu mening gapim emas bu. Bu gaplarimga meningki faktorib intayin to'liq. Ya'ni shu Xitoylarni ziyorat qilgan, Xitoylarning o'zidan yozilgan va asl shaklda e'lon qilingan ba'zi materiallardan shu narsa bag'antir o'tirg'i chiqyotdiki, Xitoylarda asosan hukumat o'rinlaridagi, hatto kommunistlar hukumat o'rinlaridagi shaxslar va Uyg'urlar qat'iyatini yurgizishga oshkor yo'shirin shaklda qatnashayotgan shaxslar bo'lsin, hattoki Xitoyning eng odat fikrlaridami Uyg'urlarning qirilishiga qarta zarracha bir istashlik yo'q. Shuning uchun o'tganda bir Xitoyning aslimizda bir Xitoy ayol bizning vatanga bordi ekan, shu yerda cho'ng bo'lgan bir Xitoy ekan bu. Cho'nglab shu o'zi turayotgan bozorniki, shu bozorda urug' tuqqanlar, ya'ni Xitoy urug' tuqqanlari bilan jam bo'ladi ekan. Shu yerda buningki Uyg'ur tamoq yegiz keladi ekanda, Uyg'ur tamoq yegiz kelib bir Uyg'ur oilaga, intayin kambag'al bir Uyg'ur oilaga berib, o'sha yerda tamoq yemoqchi bo'ldi ekan bu ayol. Uydagilar bor ekan, ular shu Uyg'ur oilaga shu lag'man ketadigan lozimatlarni hammani olib berdi ekan. U Uyg'ur oila bularga g'ing qilmay lag'mani etib berdi ekan. Etib berib chiqib bo'lgandan keyin bu ayol o'zining urug' tuqqanlarininki manda deganini anglaydi ekan. Bezlon tarxoyla deydi ekan bular.
Nima degan gap bilasizmi Xitoycha buni? Uyg'urlar intayin eski bo'ladi deydi ekan. Bu ayol shuni bilan hayron qoladi ekan. 5 minut ilgari Uyg'urlarning tomoqini yegan bu Xitoyninki Uyg'urlarga ma o'chman ekan. Hatto Uyg'urlar qirilayotgan vaqtidami qo'lida bir tal temirning sunuqi yo'q Uyg'urlar bir butun millat sifatida erleri lagerda, ayolları eriqlarda yoki zavodlarda qo'lda ishlayotgan bolaları sarson sargardonlik yurayotgan, hatto uning ishligilar o'ziniki bosqinchilik uchrayotgan ishki a'zolar oraliq bir butun millat dunyo tarixida ko'rilib boqmagan bir qirg'inchilik uchrayotgan bo'lsa-mu, bu Xitoylarda, ya'ni bu inson qilfidan chiqqan bir hayvon sifat yetishtirilgan bu Xitoylarda mana bu qirilayotgan Uyg'urlarga hattoki shu Xitoylar uchun tamak etib Uyg'urlar qarta zarracha eslashish bo'lmagan. Mana bu shuning hammasininki kep chiqishida nurg'unlagan sabablar bor, ammo buningki eng muhim sabablarning birisi Xitoylarninki qanday qilib bir aqımak berilgan ijtimoiy harakatlar orqali Uyg'urlarning obrazini butunlay bir avvassimon Uyg'urlarning obrazini Sharq Turkistonda Xitoylar, Sharq Turkistonda emas, balki Xitoyning boshqa yerlarida buni yaratib chiqqanligida. Bu intayin qo'rqinchli. Bu ijtimoiy harakatlarninki mana bu shunday bir g'oyat zo'r bir qudrat va agar buni bir hokimiyat buni ishlatib qolsa, u xalqni xalq soladigan, bir-biriga o'chkiriladigan ichki urush orqali, yoki to'qinish orqali hukumat hattoki foydalanadigan manda bir xil holatni imkon qildi. Bu nadi bu ko'rilgan degan vaqtda masalan yana deylar, yana shu Xitoyning misolini aytib berayman. Mesela İstanbul'da yazılarda aynı vakitte bizdeki hayatlıkımızdaki mühim kapaletlerden birisi boğan baylıkımız ne? Kontrol kıygan bizden baylarımızda Xitayla kembeğallerine karşı koyaş arkalık sınıfı ziddiyetlerini oturup çıkarıp bizdeki cemiyetimizde proletarya sınıfı bilen baylar sınıfının ibaret iki birbirine karım karşı yani tarihten beri birbirine yülep kilovatkan, bir yaşap kilovatkan iki ictimai topluluğunu bir-birine saplayıp sınıfı düşmanlarını şekillendirген. Sınıfı düşmanlardan emas bu halkıp bu özümüzün içindeki bir xil düşmanlık engini turg'izgan.